Yerga tushib farishta tunda kezar edi surgancha xayol. Duch keldi u ayolga, unda orom olib uxlardi ayol. Ko'rdiki bir xilqat pokiza malak ko'kka ayladi xitob. O Xudoyim, bu ne mo'jiza? Shunda ko'kdan yangradi javob. Bu ayoldir, molik ko'p sirga, bejirim va mushfiq mehribon. Nozikkina shu bilan birga sohib qudrat yaratilgan jon. Qilolmassan hatto tasavvur uning metin cho'ng sabotini, lekin sira emas takabbur paxtadan oq yumshoq botini. Ming tasanno alqadi malak, sifatlari shuncha nodirmi? Aytgil Tangrim, aytgil ey falak, fikrlashga u ham qodirmi? Farishtaning hayratin olib samovatga yetarkan nido, sado berdi arshidan Xoliq, javob berdi mehribon Xudo. Nafaqat bir o'ylamoqlikka qodir, fikrin dalillashga ham, shirin shirin so'ylamoqlikka, hatto qalbin kemirganda g'am. Shu payt malak ko'zi ayolning ko'zidagi jiloga tushdi. Tomchi ekan, shunda savoli yana arshi a'loga uchdi. Bo'lsin debsan hikmatda tanho, bo'lsin debsan barkamol bekam. Ermoqda qaragin hayhot, oshib ketmish rahmating egam. Ermaydi, taskin berdi haq, bu shunchaki ko'zdagi yoshi. Nega yig'lar, so'radi malak, tog'dan ortiq bo'lsa bardoshi. Tushuntirdi shunda yaratgan, ayol yig'lar tuyganda surur. Yolg'izlikdan, ishqiy yaradan yig'laydi u, toptalsa g'urur. Yig'laydi zor farzandi uchun, yig'laydi goh qadriga o'ksib. Oilam deb sarf etar kuchin, bor ofatga qalqondir ko'ksi. Hayrat ichra qoldi farishta, hamdu sano aytdi, dahosan Tangrim, o'zing mutlaq har ishda tengi yo'qsan. Ha, bebahosan, sen bergansan bani odamga nozil qilib husnu kamolni, tortiq qilib yorug' olamga mo'tabar zot, munis ayolni. Rahmat. Rahmat Alisher, rahmat. Sog' bo'ling.